Hurmatli obunachilar, kanalimizdagi keyingi noutbuk 14 ekranlik HP Pavilion X360. 360 gradus aylanadi, atpechatkalari mavjud. Mana bu noutbukimiz programmani ma'lumotlariga ko'ra 76 kun 20 soat ishlagan. Protsessori Core i5 11 avlod 240 Hz'dan mana hozir 8 patok bo'lish kerak, mana pastga tushirib ko'rsatib beramiz. 240 Hz'dan 8 patok. Xotirasi esa SSD NVMe 256 GB, operativkasi 8. DDR4 8 operativka. Noutbukimizning holati почти ideal. Mana bu mishka ko'rik sovg'asiga O'zbekiston bo'ylab dastavkalarimiz bepul. Mana noutbukimiz 360 gradus aylanadi. Mana planşet qilib ishlatsa ham bo'ladi. Ekran sensor. Ma'lumotlari. Xo'p, dastavkalarimizni bepul eslatib o'tamiz. Mana barcha kerakli portlar mavjud. Marhamat qilib videoga like bosing va kanalimizga obuna bo'ling.